Boshladik. Sharabarani bugungi mehmoni Bek Wines. Assalomu alaykum. Hozir degan ishlar kelganmiz, narsa tayyorlab qo'ygan bo'lsalar kerak. Ha. Hammasi sizlar uchun. Xullas, hozir tikanmi ozgina qiynaymiz a. Nimalar tayyorladingiz? Ochkilarmi? Eng zo'rini ushladingiz-u. Bu yaxshi ochkiyim. Bir marta ishlatganman. 595 ming olgan ekansiz. 3 ming beramiz bunga bo'ladimi? Qo'shing, 4000 qiling. 4 ming so'm. Ketdi. Bu ham ochki. Man vaqt tashlasa ham, menga mana shunaqa sotganini o'rganib olganman. Qirilmaydi umuman. 6 ming bo'ldi aka. Bo'ldi, baraka. Bu Bu o'rtacha. qora ochki bu. 15 ming. Baraka. Ochkini olgan odamga tefalni qo'shib beraveramiz. Давай. Oka mikrofon beraverasizmi? Saramonik 150 ga ham oluvdim. 100 ming so'm beramiz. 100 ming. Baraka. Tefal mingga berasizmi? 3000, 3000. 150 dollarga mana shu retail olingan. 3 kun ichilgan. Hozir nima berib yuboryapmiz? Srogi o'tib qoladi, baribir. Undan ko'ra kimdir foydalansin. 150 dollarga olingan narsani biz do'stlar 10 dollarga baraka qilamiz. Baraka. Aka bu barsetkalar nechi pul bo'lyapti? 3000 dan bering. E, yaxshi bola ekan. Ya shara bara kelayotganda уже настрой qildim deyman. Ha. Hozir arzonga berishim kerak. Majburman dedim. Kartina aka 5 ming so'mga bizga o'tib keta qolsin mana shu aka. Baraka. Mana bu nima kamerami? Agar shuni 1000 so'mga o'tdimi bizga? O'tdi. Soatlar Adashmasam Misrdan oldim. Misrdan olingan. O'zi bilinib turibdi o'zi Misrdan olingan. Soatlarni jigar 7000 so'mdan qo'yyapmiz oxirgi paytlarda. 7,5 bering menga, ikkitaga 15. 15 ming. Ha. Bo'ldi, baraka. Boshladik. 1000 so'm. Menga ham kerak emas-da u. Bu холодильник. Bir marta ham ishlatilmagan. 120 bering bo'ldi. Ya aka mana 50 ming so'mga o'tdi bizga. O'tdi, bo'pti. Forma Bu forma yangi komplekt ikkita. bo'lmasam buni jigar 20 ming so'mdan o'tdi bizga 40 ming so'mga. Baraka, naskini puli. Wi-Fi router 8000 ga olgan ekanmiz. Necha pul berasiz? 100 ming so'm bersam odamlar maza qilib ishlatsin. Ishlatsin. O'zi niyat ham shu. Sizdan obunachilarga esdalik. Bu notebook dokumentatsiyalar qilish uchun yaxshi. Noutbuklarni 200 ming so'mdan qo'yyapmiz oxirgi paytlarda. Baraka. Hop, RGB lampa aka nechi pul? 1000 so'm. 1000 so'm? Serios? Молодец. Biz uchun oddiy harakat qilamiz. Ha? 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 Yurakdan ish qilib Ha? 666 ming so'm bo'ldi umumiy mahsulotlarimiz. Bolalar pullarni beringlar. Mana. Pullarni beryapmiz. Aka, xayrli bo'lsin. Barakasini bersin. Siz ham Rozimisizlar? yaxshi Biz rozimiz. Glan Biz siz ham rozi bo'lishingiz kerak. rozimiz. Keyingi bloger kim bo'lishini aytib keting. Bu qiynaymi sizlarni? Любой ni ayting. Bonamur. Bonamur. Hı? Bonamurni bo'lmasam kommentariyaga отметка qilib ketinglar jigarlar. Endi ko'rib chiqdi aka, chiqsa kelib qoldi. Sharabaraga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Aka haqiqatdan rostdan ekan. Bemalol kelib olishinglar mumkin. Ishonchli. Saramonikda oldilar. Aka, 100 ming so'm hozir katta qildilar. Xudo xohlasa blogerlik harakat. Obuna bo'lgan edim. Hozir mana shu yaqin atrofda edim. Срочно yetib keldim videoni ko'rib. Narsalar tugadi. Lokatsiyani Telegramdan o'chirib tashlaymiz. Hammaga rahmat. Mashina pustoy. Mana.